Shu Rossiya so'zi nasiya so'zidan kelib chiqqanmi deymanda. Mevachiyolarni puli nasiyada, nasiya qilganlar Rossiyada. Aka, o'zbek tili boy til, aka. Boy til. Ruschada ham o'zbekcha so'zlar ishlatadi, o'zlari bilmaydi. Masalan, Masalan, oddiygina "молоко" degan so'z bor-u, sut. "Молоко" so'zi ham o'zbekchadan olingan ekan. Isbotlab beringchi. Bizni ota bobolarimiz sigirni qo'lga o'rgatib sog'ib turganda ruslar kelgan. Sigirni ham tanimagan. Keyin ota bobomizdan so'ragan. "Bu nima?" deganda, "Mol, aka" degan. "Mol, aka" deganda ular "Ha, "молоко" deb olgan ekan. O'zbekcha bu ham, aka. "Завтрак" so'zi ham o'zbekchadan kelib chiqqan ekanda. "Завтрак". Aha. Aha. Qadim zamonda charchagan, ochqagan, bir ahvolga kelgan rus odamni bizni o'zbeklar topib olib, haligi o'risga choy ichirib, ovqatlantirib, o'ziga keltirib, o'risga qarab, "Zap tirik qoldingda" degan. Ruslar ha, ertalabki ovqat "завтрак" bo'ladi ekan. Ana, o'zbek tili bag'oyat boy til, aka. Ishonavering. Ana o'sha "завтрак" ka qo'shib pishlag'am bergan, сыр. Ha, сыр ham bergan. Haligi сыр ni olib, ruslar yeb, vitaminiga tan berib, mazzasiga tan berib, mana shu ham o'zbekcha qana nima ekan deb o'ylanib, qanaqa qilib pishirdilaring deganda, haligi pishirgan odam buni olasiz, sutni qaynatasiz, achitasiz, keyin deb tursa yonidagi voy, aytma. Aytma, bu sir bu degan. Sir bu, sir deganda ruslar "сыр" deb olgan ekan. Bu ham o'zbekchadan kelib chiqqan. Rus tilidagi "булочка" so'zi ham o'zbekchadan kelib chiqqan ekanda. "Булочка". Haligi o'zbek xalq ertaklaridagi uch og'ayni botirlar Rossiyaga borishgan. Rahmat. O'rislar bizni botirlarni hurmat qilib non bilan, tuz bilan kutib olgan. Keyin to'ng'ich botir nonni olib, kenja botirga berib, "Bo'l uchga" degan. Uch kishi bo'lganda ular. Aka, o'zbek tili bag'oyat boy til. Boy til. Ruslardagi "мама" so'zi ham o'zbekchadan olingan. Yo'q, e, Ha, ruslar kelganda yosh go'dak bola ochqab qolib, onasiga qarab, "Mama, mama, mama" deganda ruslar ha, ona "мама" bo'lar ekan degan ekan. Bu ham o'zbekchadan olingan.